Xo'sh, hammalarga assalomu alaykum bolalar, sizlar bilan Nagado Gaming. Xo'sh, bugungi videomizda tekindan tekin yana UC chiqaramiz bolalar, umuman mutlaqo pul solmasdan UC chiqaramiz bolalar. Xo'sh, bizani keyslarimizni ko'rsatib o'taman birinchi bo'lib. Xo'sh. Mana mantidan bitta bor hozircha. Mantidan bitta. Mana kuritsadan yana bitta. Ili mana Makimadan yana bitta. Jojodan ili Pochitadan yana bitta bor. Xo'sh, bu yoqda keyslarimiz tugadi. Xo'sh, bola, bularni qanday olamiz desanglar, birinchi bo'lib bunaqa promokodlarni mani Telegram kanalimdan olasizlar, Nagado Gaming, xuddi shu kanaldan olasizlar bola. Voy bila, bitta odamchi ketibdi. Pidaraz ekan. Xo'sh, bola, shunaqa promokodlar tashlab turaman, bola. Obuna bo'lib qo'yish esinglardan chiqmasin umuman. Bu oy oxirigacha birga bo'lishimiz kerak, bola. YouTube kanalimiz ham, Telegram kanalimiz ham. O'shaning uchun konkurslar ham bo'ladi. O'shaning uchun obuna bo'lib qo'yinglar, bola. Hammasi halol, ishonchli, bola. Tashlab beriladi. Promokodlar yutganlarga konkursda obuna bo'lib qo'yinglar. Atak, buni kanal o'ta kamyob kanal, Nagado Gaming. Xo'sh, ssilkasini kommentariyada qoldiraman, bolalar. Yana YouTube kanalimiz ham bu oy oxirigacha birga bo'lishi kerak, bolalar. Mana 714 ta bo'ldi. Xudo xolasa bu oy oxirigacha birga uramiz, bolalar. Xudo xolasa nasib qilsa endi birga bo'lishimiz kerak o'zi. O'shaning uchun obuna bo'lib qo'yinglar. Biz esa videoni boshladik. Noltadan hozir umuman hech qanaqa pul solmasdan 100 chiqaramiz. Necha 100 chiqara olamiz? Qani ketdik. Necha tushadi? Mana shu AVM normal emasmi degan. AVM 44 degan. 25. Ha. Bo'lmaydi-da bu. Umuman bo'lmaydi. Xo'sh, yana qaysi keys bor edi? Tovuq bor edi, a? Qayerda tovuq? Mana. Ketdi. Voy bale, eng musor narsasini berdi. 11. 36 hozircha omad вообще kelmayapti, cho'ta. Omad kelmayapti. Cho'ta omad yo'q. Qani keys? Mana. Xo'p, bundan ham ochamiz. Nima tushadi? Nima bu? Molik. Yaxshimikan? 149. Уже нормальный. Уже sal berishni boshladi bolalar. Вообще чёткий. 149. Albatta, вообще чёткий. Tegindan 185 qilib oldik уже. Yana ikkita keysimiz qoldi. Ikkita 99lik keysimiz qoldi. Jojo. Jojodan ochib ko'ramiz. Ketdi bolalar. Voy, eng mifiklar o'tib ketdi-yu, bala. Eng voy bo'ladi, bo'ladi, normalniy. 61. 246 qildik. No, lekin normalniy. Har holda bo'ladi. Achinmasa bo'ladi, bolalar. Bizada yana bitta keysimiz bor. Qani mana. Pochita. Nima tushadi? Nima tushadi? Tushmash. Yaxshi, lekin mana 146. Yaxshi-yu, lekin anu drakon anaqa qimmatroq edi menimcha. Bu 146 ekan, anu drakon vo 274 edi ekan, O'sha tushganda вообще zo'r bo'lardi. Ну, ничего bolalar. Ничего. Biza, ну, hech nima pul solmadik-ku. Главный si pul solmadik. O'sha hech qanaqa pul solmasdan necha yuz chiqaramiz hozir? Necha? 300 ga 180. Hozir 98 dan 3 tasi necha bo'ladi? 98 dan 290 bo'lsa 290. Hozir miya chiqib qoldi bolalar. Xo'p, necha? 294 ga mana 294 ga уже 295. Yeah. 294 qilaylikmi? 400 ga necha beradi? 490 ga 325 yuz. 490 ga 325. Yo'q, risk qilmay qo'yaylik bolalar. Risk вообще kerak emas. Вообще kerak emasda risk. Tinchgina 294 solib qo'yaveraylik. Xo'sh. Давай. 99 qoldi. Necha xullas ko'rdinglar, 180 UC tekinga oldik. Buning uchun bizani Telegram kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Обязательно konkurslar bo'ladi, ko'ryapsizlar. Har xil yutuqli konkurslar hamma joyda. Уже bir kunda 10 ta 15 martalab promokod o'ynaladi bolalar. Kattaroq promokodlar ham o'ynaladi. Xo'sh, biza buni 99 da ishlataveramiz. 99 da ketsa ketdi mayli. No, hozir ham 60 UC solsam bo'ladi, lekin men o'ynab ko'rmoqchiman bo'ldi. 180 UC yetib turadi hozir. Bizaga 99 likdan gaz qo'ramiz bolalar. Qaniydi? Pachitadan ochamiz biz. Pachitada yaxshiroq omad kelsa kerak. Gaz bolalar. Necha tushadi? Voy, mana kim tushsa ham, бля, eng xoram narsasini berdi boru. 37. 60 UC sovuravermabman. 60 UC gaz quvaravermabman bolalar. 9 likdan ochamiz. 9 likdan nechta ochsak, 4 ta ochsak bo'ladimi? Gaz bolalar. Бля, 113 berib yubordi bolalar. Прикинь, бля. 114 bo'ldi. Охуеть. 114 bulcoin bo'ldi hozir. Вообще четкий bolalar. Бля, что-то hamster вообще четкий beradigan bo'lib qolibdi bolalar. Tavsiya beraman, так что hamsterni ochishi. Ha, biza nima qilamiz? Nima qilamiz? Tinchgina kod qisib solib qo'yaveraylikmi bolalar? Da, tinchgina kod qisib 60 UC solib qo'yaveraylik bolalar. Shunaqa qilamiz bolalar. Tinchgina 60 UC solib qo'yaverish kerak. Issig'ida solib qolmasdan 60 UC gaz qo'ramiz. 98 ga olamiz. Gaz, bolalar. 16 ta bull coin qoldi. Uni 16 ga hech balo kelmaydi, bolalar. Так что, open case ko'rdinglar, bolalar. Tekindan tekin 180 plus 60 UC oldik. Sizlar ham Telegram kanalga o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. U yerda tekin caselardan promokod olishlar mumkin, bolalar. Bizni ham YouTube kanalimiz bu oy ichi 1K bo'lishi kerak, o'shancha obuna bo'lib qo'yinglar, bolalar. Hammanglarga xayr, sizlar bilan Nagado Gaming bo'ldi.